Kimdir ilim yo'lida zahmat chekib, tun-kun o'qib o'rgangani ortidan el yurt hurmatiga erishsa va katta mukofotlarga munosib ko'rilsa, bilagi kuchga to'lgan ayrim yoshlar daromad topishning oxiri berk ko'chasiga bosh suqishmoqda. Ya'ni kim o'g'rilik, birovning mulkiga tajovuz qilish ortidan kun kechiryapti. Qilmish qidirmish deganlardek uzoq yillar davomida kimlarnidir chuv tushirib yashab kelgan 2 nafar qo'li egri shaxs jinoyat ustida qo'lga olindi. Ular o'zlarini oqlashga bahona topa olishmagani rost, ammo mingchiranib uzr so'rashmasin, pushaymonlik isqor qilishmasin, endi qonun oldida ularni keskin choralar kutib turgani aniq. Joriy yilning 10-mart kuni soat taxminan 18:30larda 29 yoshli ayol Lacetti rusumli avtomashinasida ishdan qaytgan. Mirzo Ulug'bek tumani Yalang'och mavzesidagi ko'p qavatli uylardan birining yoniga to'xtab, avtomashina eshigini ochib tushayotgan vaqtida noma'lum shaxs avtomashinaning oldi o'ng eshigini ochib, o'rindiq ustida turgan ayollar sumkasini olib qochadi. Jabrlanuvchi 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib, sumkasi va uning ichidagi 350 AQSh dollari va 200 dollarlik ayollar soati hamda firma hujjatlarini olib qochishgani haqida xabar bergan. Mazkur xabarga ko'ra, tezkor tergov guruhi voqea joyiga chiqib, voqea joyi o'rganilganida ushbu jinoyat kuzatuv kameralariga tushganligi aniqlandi. Kuzatuv kameralari o'rganilganda ushbu jinoyatni muqaddam sudlangan 27 yoshli Andrey ismli shaxs sodir etgani aniqlanib, gumonlanish tarzida u bilan o'tkazilgan suhbatlar davomida u nafaqat bu jinoyatni, bundan tashqari yana bir nechta jinoyatga aloqadorligi aniqlandi. O'g'ri o'zining jinoiy harakatini davom ettirib, 14-mart kuni soat 21:00 atrofida Mirzo Ulug'bek tumani Muhammad Yusuf ko'chasida joylashgan Spark rusumli avtomashina salonidan erkak kishining hamyonini o'g'irlab, ichida 200 ming so'm naqd pul va hujjatlarni olib qochgan. Открыл машину, взял сумку, убежал. Avtomashinani ochdim va undagi hamyonni o'g'irladim. Pullarni olib o'z ehtiyojimga ishlatib yubordim. Mashinada o'tirgan ayolning ham sumkasini o'g'irladim. Hamma pullarni olib sumkani tashlab yubordim. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Agarda imkon bo'lsa, kechirishingizni so'rar edim. Если был бы какой-то шанс исправить, я бы обязательно воспользовался. O'g'irlik orqasidan oson keladigan pulga o'rgangan gumonlanuvchi bu gal Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan idoraning derazasini ochib, qora rangli sumkada bo'lgan noutbuk jamlanmasini o'g'irlab ketgan. Mazkur holat yuzasidan 27 yoshar Andrey ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi, ya'ni o'g'irlik hamda 166-moddasi talonchilik alomatlari bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur shaxsga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan bo'lib, hozirda uning boshqa jinoyatlariga aloqadorligi tekshirilmoqda.